xorazm qo'shiqchilik san'atining ijro usullari qadimdan <imitation> o'ziga xosligi bilan ajralib turgan ya'ni turli tana harakatlari ruhiy holat kechinmalari va ifodasi jozibadorlik sho'xchanlik ularga xos xususiyat bo'lgan shuning uchun ham hozirda zamonaviy to'ylar xorazm qo'shiqlari hamda raqslarsiz o'tmaydi xo'sh og'abek Sobir va feruza jumaniyozova kabi xorazmlik san'atkorlar to'ylarga qanchaga chiqishadi bu haqida bugun batafsil bilib olasiz mazkur ma'lumotlar daryo uz saytidan olingan men o'zimga loyiq deb bilgan narsani sizga ham ilingim keldi 10 yildan ortiq muddatda sanalgan konteyner temirlardan ilyos aka xizmatlarni taklif etadi uzunligi cheksiz eni 24 metrgacha ustunsiz molxona qo'yxona to'yxona va naveslar tayyorlab o'rnatib beriladi barcha materiallar o'zlardan siz choy va joy bersangiz bas tajribali ustaning telefon raqami ekraningizda hoziroq qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot oling ochilbek matjonov xorazm to'ylariga 300 dollarga boradi xonanda navro'z sobirov xorazm to'ylariga borish uchun 400 dollar so'raydi Ustozoda san'atkor ulug'bek otajonov xorazm to'ylariga birrovga chiqish uchun 600 dollar oladi xonanda sevinch ismoilovaning xorazm to'ylariga chiqishi uchun 800 dollar to'lash kerak bo'ladi xorazm to'ylariga murodbek qlichni chaqirish 1500 ming besh yuz dollarga tushadi ali otajonov xorazm to'ylariga birrovga ikki ming dollar evaziga boradi ko'plab hit qo'shiqlar ijrochisi janob rasul xorazm to'ylariga birrovga borsa 2000, navbatchilikka borsa 3500 dollar so'raydi xushovoz xonanda xulkar abdullayeva poytaxtdan sozandalar bilan borishini hisobga olib 2500 dollar deb narx belgilagan Buni bunyodbek deb xorazm to'ylariga bir rov narxi 2500 dollar anvar sobirov ham aynan shu summaga to'ylarga boradi xorazm bulbuli deb ta'riflanuvchi Og'abek sobirov xorazm to'ylariga 3000 dollar evaziga boradi feruza jumaniyozova xorazm to'ylariga kirib yarim soat qo'shiq kuylab berish uchun unga 5000 dollar kerak bo'ladi qadrdon tomoshabin sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shundan iborat edi sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa bizni qo'llab quvvatlash uchun like bosing izoh yozing va do'stlaringizga yulashing hozircha xayrlashamiz salomat bo'ling kanalimizga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang hali qiziqlari oldinda